Mazam bo'lmayapti, dadasi. Dori pori ichmadingmi? Ichdim, ta'sir qilmayapti. Oy, Doktorga g'irr etib borib kelsam bo'lmaydimi? Boray desam, oyoqlarimda quvvat yo'q. Voy, voy, mazam bo'lmayapti, dadasi, boshim qattiq og'riyapti. Ha, xotin, man hozir kelaman. Hozir, xotinjon, sovqotyapsanmi? Sovqotyapman, dadasi, sovqotyapman. Nima u? Adyol. Yangi shuba. Mana. Shuba deysizmi? Ha? Ha? Aytding-ku, sovqotyapman deding-ku. Ha? Voy, shuba. Mana yangi ro'mol. Toza yangi ro'molmi? Ha? Aytding-ku, boshim og'riyapti dedim-ku. Ha? Voy. Yangi сапог. Oy, сапог im yo'q edi, dadasi. Сапог im yo'q edi. Rahmat. Ro'mol. Voy, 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 voy. Voy, Xudoga shukur. Voy, dadasi. Qanday? O'zingni yaxshi his qilyapsanmi? Ha? Siz. Ha. Siz tabibimsiz. Yo'q, tabib emas. Doktorsiz. Doktor D. Doktor D. Ha? Daho siz, daho. O'rgilib ketay o'zim sizga. Bo'ldimi? Yaxshimisan? Yaxshiman. O'zingni yaxshi his qilyapsan? Xudoga shukur. Yo'q, yaxshiman hozir. Zo'rman, Xudoga shukur. Yaxshi. Men yoqqa. Ha. Olib keling. Nimaga? Do'kondan yarim soatga deb arendaga olganman. G'irr etib olib borib beray.